O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024 yil 5-apreldagi qaroriga asosan birgina Farg'ona viloyati bo'yicha 21 ming nafardan ortiq yoshga 5 ming gektar yer maydonlari ochiq elektron savdolar orqali ajratilishi rejalashtirilgandi. Hozirga qadar mahalla yettiligi tomonidan dalolatnomalar tuzilib, 5 ming gektar yer maydonlari Yauktson platformasi orqali savdolarga chiqarildi. Shu tartibda bugunga kelib minglab yoshlar daromad manbayiga ega bo'ldi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, mahalla yettiligi tavsiyasi asosida 21 mingdan ziyod yosh yerdan foydalanish tartibi to'g'risida o'qitildi va shu kunga qadar auksion savdolariga qo'yilgan 4641 gektar yer maydonlari 17884 nafar yosh tomonidan yutib olindi. Bu qaror bo'yicha Uchko'prik tumanida 1604 yoshga 307 gektar yer ajratib berdik. Mahalla yettiligi ko'cha boshlari bilan har bitta yilda o'sha yoshlarda yilini liderini gaplashib, yerga qobiliyati bor, dehqonchilik qilish istagi bor yoshlarni saralash jarayonida 180 nafar yoshlarni chetdan qaytarishga erishildi. Uchko'prikning Katta Qo'shtepa mahallasida yashovchi, o'z vaqtida mehnat migranti sanalgan Avazjon O'ljaboyev hamda uning mahalladoshi Kozimjon Ro'ziboyev 30 sotixdan bo'lgan yer maydonlariga auksion savdolari orqali imtiyozli asoslarda ega bo'lishdi. Ular bir kontur bir mahsulot tamoyiliga rioya qilgan holda maosh ekishdi. Rossiyada ishlab yurardik. Yer beriladigan ekan, shuni eshitib mahallaga amtetimiz telefon qilishdi, aloqaga chiqishdi. Keyin keldik elektron kuruvchilar bilan. Aksionda qatnashdik. Bog'dod tumanining Matqulobod qishlog'ini supurgi hamda kir yuvish vositasi sanalgan mochalka o'simliklarini yetishtiruvchilar o'rami tariqasida taniydilar. Bu qishloqda bir kontur bir mahsulot, bir mahalla bir mahsulot tamoyillari asosida aynan shu o'simlik turlari parvarishga olingan. Auksion savdolari orqali joriy yil jumladan 17 nafar yosh o'z yeri ega bo'lmoqda. Har bir 15 sotixdan yerlarimiz berilgan. Ular 15 sotixda hozir 5000 ta, 6000 ta, 7000 tagacha machalka olishmoqda. Hozirgi vaqtda bitta machalkamiz narxi sezonni narx hozir 8000 bo'lib turibdi. O'ylangki, mana 7000 tani 8000 ta, 8000 ga ko'paytirsak 56 million. Bu yaxshi daromad deb o'ylayman. Albatta, bitta machalkamdan cheklanib qolmaydi. Undan oldin machalka valishga chiqquncha ikkinchi mahsulot, ya'ni kartoshka ekin mahsulotlarini ekib, bemalol o'ziga birinchi ekin oladi va uchinchi marta hosil olishga qishga yaqin shu ko'kat mahsulotlarini ekib, erta bahorgacha ekib, bemalol yana foydalansa uchinchi mahsulot tayyor. 22 yoshli Mirkamol Abdurashidov esa Bog'dod tumanining Yuksalish mahallasida yashaydi. U o'ziga ajratilgan yer maydoniga qovun ekdi. Poliz ekinining birinchi hosilidayoq yuqori daromad oldi va xolanki oldinda yana ikkinchi va uchinchi hosil kutmoqda. Shu birinchi hosilimiz daromadi shu 15 ming yaqin pul miqdorida bo'ldi. Hosildan ham xudo xolasa harakat qilamiz ko'proq daromad olishga. Viloyat kesimida esa ajratilgan yerlarning 902 gektariga boshoqli don, 535 gektariga poliz mahsulotlari, 558 gektariga kartoshka, 1162 gektariga sabzavot va yana minglab gektarlariga moyli ekinlar ekildi. O'z navbatida mutasaddilar yil yakuniga qadar har bir yoshning 30-40 million so'mgacha daromad olishiga ko'maklashmoqdalar.